Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli vatandoshlar. Andijon moshina bozoridamiz. Xudo xohlasa, mana yakshanba bozorga bu qismga ham chiroyli qilib tekovlardan taqdim etishga harakat qilamiz. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyaga o'z fikrlarni qoldirishinglarni iltimos qilardim. Mana ertamanda soat millarimiz где-то 8:30, 40 tepasiga chiqib ketdi issiq. Sizlar uchun hamisha xizmatdamiz. Layklarni bang'illatamiz, xudo xohlasa, aka. Ko'rishdingiz bilan charchamayapsizmi? Xo'p, qadrdonlar, bitta go'zal holatda Tico'miz bor, обзор qilib ma'lumotlarni beraman. Instagramlarda ham bor ma'lumotlari. Bemalol uxlayvering, pullaringiz allaqachon uydagilaringizga borib tushgan. Tanga ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistonga yuqori kursda pul yuboring. Tanga – ishonchli va xavfsiz ilova. Xo'p, yil 2000, qadrdonlar, 202 ming пробег ekan mashina. Go'zal turibdi, generalni beramiz deyishyapti. Xo'p, archa balonlar qo'yilgan. Balonlari ham yumshoq. Bir ikkita joyida краска lari bor ekan, qolgan joylari toza deb aytib o'tishyapti. Tekshirib endi minib ko'rib olaverasizlar bexijolat. Xudo xohlasa. Motorlarini ko'ringlar buni. Go'zal turibdi mana. Oldi chaklari, ramalari, hamma yo'g'i joyida, усилитель larigacha. Xudo xohlasa. Motorlarida ham расход yo'q ekan, шумка ekan, mana qarang. Kapotlarigacha. Xo'p, balonlar yaxshi. Salonga keladigan bo'lsa, 5 tali коробка. 200 1500 kilometr yurgan mashina. Xo'p, стойка lari ham joyida turibdi mana. Pistonlarini ko'rishinglar mumkin. Hammasi to'ralasi shunaqa ekan. Legenda deydi-yu, legenda. Mana orqalari. Orqa balonlarini ham ko'rishinglar mumkin. Bu bagajini ham bir ko'rsataylik, aka. Faqat naqdga beramiz deyishyapti. Xo'p. Xudo xohlasa, kanaldan chiqsanglar, kelishtirib yo'lida qilib beriladi mashina. Pulni topolmayapsizmi? Bagaj ochilmayapti. Mashinani holati. Chaklari ham tiniq turibdi mashinani, qadrdonlar. Bozorni ko'rki bo'lib. Nechi pul deymiz, hoji aka, buni? 3200 dan cho't beramiz. O'tib beramiz, xudo xohlasa. To'rala chaklari ham shunaqami hammasi? Birov ham shunaqa. Bu orqa ham mana shu ko'za ozroq qalin. Pultmi? Pultmi? Lekin bu Bo'laveradi ochilmasa. Orqa gapi yo'q, mana usul. Mana pultmidi orqa? Ey, hoji, orqasi pultmidi? Mana qanday edi? Bozorda qaranglar. Oy, yaxshimisiz, akam? Rahmat. Madan bitta dom oldim, ata mashina bozori yaqin bo'lsin. Yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Ketyapti videomiz. Ha. Like bosgan, подписка akalarimizga assalomu alaykum. Xudo xohlasa, endi bozorimiz jinnikining tushib ketgani yoshi odamlar uchun susroq. Susa. Ha. Lekin bo'lib turibdi, xudo xohlasa, olib sotdilar, bo'lib turibdi. Mashina olib chiqdingizmi? Ha. Hozir обзор qilamiz. Aka, buni naqdga beramiz faqat, ha? Naqdga beramiz. 3000 qancha dedingiz? 3200. Kelishamiz. Kelishamiz. Nomer aytib qo'ying. 97lik 97lik 839 839 0005. 0005. Yana bitta nomerimiz bor. Aha. 99lik 919 1774. Xo'p, raqamlarga aloqaga chiqamiz. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda qilib berishadi. Hamma yo'q. Hamma yo'q ishlaydi, javob. Mana, qadrdonlar. Bosamiz gazini. Aka, qani? Mana shumi? 97 Nechi buni yili? Nomi? Hozir o'taman. 97 yil ishlab chiqargan, motor коробка расход i yo'q, Hop. xudo xohlasa. Kamchilik yo'qmi, aka? Yo'q, matiz сиденья lar, Xo'p. to'rtta yumshoq balon oshna, led faralar oshna. Xudo Oo. xohlasa, puli ham yengilroq oshna. Nechi pul puli? 1200 dan ozgina beramiz. 1200 kelishamiz. 1000 dollar atroflarida yaxshisidan bormi aka deganlarga bera olamiz. Go'zalidan deng. Orqa дворник lari bor. Mashinani holati mana. Salonlari. Mana. Variant yo'qmi? Variantga? Birar oyga ajdanaga beramiz. Matiz sidinalari. Shitir bir baho berishgani ham bo'ldimi, aka? Baho berganlar bo'ldi, xudo xohlasa. Nechi pulga bermayapsizlar bo'lmasa? 850 bermadim, o'sha aytaman. Bermadingiz. Nomeringiz-chi? 99 362 63 32. Murojaat Telegram qilsa. raqamlarimiz ham bor. Xudo xohlasa o'sha 500 dollardan bittasi 600 dollardan tikolarimiz ham bor. U naryoqda Ha, tashqarilarda. Uni mayli съёмка qilganingizga bir qilib qo'yamiz, xudo bo'laveradi. xohlasa. Ana shu nomeringizga yetsa aloqaga Ha, chiqisha qilinadi, oladi. xudo xohlasa qilinadi, gaplasha olamiz. Bu kimdan bu? Bu ham shu Sarvar akadan qo'ymadingizmi buni? Bu kimdan bu? Sarvar aka! 2003-yil ekan, qadrdonlar, bunisi. Endi TQ ishqibozlar uchun bitta обзор qilamiz mashinani ham. Taniq turibdi bu ham. Стойка, потолок, чехол, полик. Motorni ko'rasizlarmi bitta? Balonlari yumshoq. Oldilari mashinani holati. Mana motorlari ham. Chaklari. Orqa salonlari mana. Balonlari. Nechi pul bu? 2300 kelishamiz. Aka, 23 kami bu. Barter bormi, hoji aka? Barter bor, remont qilinadigan mashina. Variant yo'qmi? Yo'q, variantga yo'q. Gen chiqaveradi, a? Keyin chiqaveradi, xudo xohlasa. Qaysi nomerga aloqaga chiqsin? 99 deydi. Aha. 919 17 74. Baho ham qilishyaptimi, bermayapti. Baho Assalomu alaykum. 1800 ga ko'rdi. Bermayapsiz. Qo'shimcha beramiz. Nomeringizni aytdikmi? 99 deydi. 919 17 74. Mana qarasi Raqamlarga ham bor. aloqaga chiqamiz. Bu karis ham bor. Karis minaman deydi. Assalomu alaykum. Alaykum Tog'a, charchamayapsizmi? Rahmat o'zidan. Motoriga ham 10 kun bo'ldi motordan chiqqaniga. 10 kun To'lov bo'ldi. baloni zo'r zavod. Стойка, oldi, orqa kaltagi yo'q, ustasi bilan kelib tekshirib olaveradi. Buni nechi pul deyapsiz? Buni 2100 dan tushgan. 2100 dan tushib beramiz ekan buni ham, qadrdonlar. Mana корейский minaman degan obunachilarimizga. Xo'p. Mana salonlaridan ketdik, xudo xolasa. Oynalari кнопка, sidinalari holati mana. Полик, linoleum, magnitofon, 5 talik коробка. Xo'p, 294 ming пробег lari ham. Стойка larini mana ko'rishinglar mumkin, потолок qismlari. Shunaqa to'ralasi ham, a? Hop, motorni ham bitta ko'rsatamiz. O balonlari mana. Voy. Go'zal deng. Mana oldilari. Oldilari ham go'zal ekan. Mana shu bonusi sizlarga. Lekin hali orqaga qaytadigan emasda. 2200 kam. 2200 nechi? Sherzodda muammo bo'lyapti. Запаска lari ham bor, qozonlari mana, защитник lari. Buni ham kelishtirib beramiz-da. Nechi pul dedingiz buni? Bunisini 2200 kam. 2200 kami bor. Страшный kalta удар umuman yo'q. Kaltagi yo'q. Barterchi variant. Barterga bor, variantga yo'q. Barter bor ekan. Generalni beramiz. Generali beriladi, xudo xohlasa. Telefon raqamingizchi? 99 99lik 919 17 74 bunga. 17 74 raqamlarga murojaat qilamiz. Корейский ishqibozlari bo'ladigan bo'lsa, Motorlar 10 kun bo'ldi qildirib qo'ydi. qilib qo'yganingizga 2000 yurib, avtobusni yangilaydi, антифриз bo'ladi, bo'ldi mashina. Chiqim yo'q. Tayyor, xudo xohlasa. Gap yo'q, bozoringizni bersin. Hoji aka, chiqarib qo'yaman. Qadrdonlar, mana ko'ryapsizlar, bozor, xudo xohlasa. Holat shu. Endi kun ham isiyapti, чтобы ko'proq mashina olishimiz kerak. Nimagaki, kunni issig'ida съёмка qilishni o'zi bo'lmayapti, qadrdonlar. Iloji boricha shu harakat qilamiz. Ko'proq video съёмка lar qilib tayyorlashga. Seriyalarimiz endi ozroq bo'lib qoladi. O'rtoqlar bor ekan. Endi hozir kirdim aka Tegov bozoriga. Kimdan ekan bu akalar? Ko'paylar sotuvga. Sizdanmi? Nechi buni yil aka? 2003. Kraskasi bormi? Kraskasi bor aka. Kalta udari yo'qmi? Yo'q, qattiq udari yo'q ekan. Kraskalari bor ekan. Xo'p, kolonkalari bor. Propan. Ballonlari yumshoq. Propanda ekan mashina. Benzin propan. Ikkalasiga ham yuraveradi, ha? Benzin, propan. Nechi pul bu? 2000 ozgina urib beramiz yapchak. 2000 kelishamiz, ha? Variant yo'qmi? Variant yo'q aka, variant. Variantga yo'q. Variant yo'q. Gen chiqaveradi, ha? Keyin chiqaveradi aka. Taklif bo'laveradi. Bozor ham qilib turishibdimi bir yapishgani bermagani sir Bermagan aka, 17 ga so'rab turishibdimi? so'rab turishibdi. Xo'p, telefon raqamingizchi? 95 ta. 95lik 701 701 81 88. 81 88 raqamlariga murojaat qilamiz. Dehqonchilik ham mashina. Dehqonchilik aka. Bozoringiz bersin aka. Bu kimdan ekan bu Osh tog'a? Aka sizdanmi bu? Va sotuvga qo'yaylikmi aka? Necha yili? 97-yil. Kraskasi bormi? Bir qator rasmiy ekan akalar. Xo'p. Mana oldilari. Mana. Generalni beramizmi aka? Chiqaradi. Spark rul, monitor, bu Spark sidini. Nechi aka bu yili? Puli qancha buni? Puli. Assalomu alaykum. Pul aka 1000 dollarlar sizga beraveramiz. 1000 dollardan atrofida beramiz. Xo'p, telefon raqamingizchi? 50 50 lik 030 030 92 03. 92 03 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Xo'p, generalni beramiz. Mashina motor hadovolar yaxshi? Hamma yo'q, hadovolar qilingan. Hadovolari qilib qo'yilgan. Motorlari moshina ekan. O tekovda konditsioneri bor shekilli, aynaklar yovyapti-yu. Xo'p, qadrdonlar, Andijon mashina bozoridan davom etamiz. Sizdanmi bu? Yil 2000. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Motor hadovolar yaxshi? Yumshoq ballonlarda. Minishga tayyor ekan. O'ta butun. Uslublarigacha o'ziniki родной. Родной, a? Tomchi kraska. Kalta yo'q. Kraskasi yo'q. Kalta udari yo'q. Shilinib tulangan yerlarga Shilinib. Ha. Bunaqalik. Qani? Серьезный udari yo'q. Udar kalta yo'q. Mana salonlari. Chexol, polik, stoka, magnitofon. Mana orqalari. Xo'p. Zapaskalari bor. Zapaskasi ham bor ekan hattoki. Nechi pul puli? Hozir oldi 1200 berishyapti, bermadi. Ustiga yursa beradi. Hozir olindi 1200 dollar qilishyapti. Qilishyapti, bermadi. Ustiga yursa ketadi. Yursa sotamiz. Xudo xolasa. Naqdga beramiz a? Ha, naqd bo'ldi. Telefon raqamingiz 93lik 93lik 417 417 17 28. 17 28. Vaqti ham qo'shib ketdik. Moyam bormi? Necha buni uylar? 98-yil. Xo'p. Buni kraskalari qanday? Kraska bu kapot kirilo. Kapot kirilo? Tulaganiga chachilgan. Tomni tulaganiga sachilgan. Bu ham mana shu yumshoq balon. Xo'p, oldi chaklari mana kuzov raqam, uslitrlari. Chexol polilar qilingan ekan mashinaga. Xo'p, zapaskalari, qozonlari i kolonkalari ham bor ekan. Ishlaydi, hamma yo'q ishlaydi. Buni nechi pul dedingiz hozir aka? Uka buni bo'ladigan 1100 ga beramiz. Bo'ladigan Mana kraska 1100. kapot kirilo. Ha. Mana shu. Shu yerda bor. Mana shu yerda bor. Qonni o'zim chashtirib qo'ydim hali kosmetikaga. 1100. 1100 bo'ladigan. Yangi. Bungacha telefon raqamingiz? 93 417 17 28. Raqamlarga murojaat qilamiz, a, xudo xohlasa. Qadrdonlar. 500 lik ekan, dang'illatadigan. Qaysi? Bu 2003 ekan. Bunimi? Ha, oq. Hozir kelib qoldim. Egasi bormi buni? Oling mashina yer yuziga bu bunaqa aksiya nima qilamiz? Nima deydi? Challenge. Eng arzon mashina. Xo'p, qadrdonlarim. Biz esa davom etamiz. Shahboz aka sizmidingiz? Charchamayapsizmi? Yaxshimi, charchab qolmayapsizmi? Assalomu 1000 dollar alaykum. Desa 800 dollar, 800 dollar desa 600 dollar, 600 desa 400, 500 desa 300. Давай, qo'ying. Ye, ana bo'lmasam. Qadrdonlar. Xo'p, Matiz сиденья lar qo'yilgan ekan, qadrdonlarim. Полик чехол lar qilingan. Тонировка lari qilib qo'yilgan. 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Qadrdonlar. Hozirgi kanalni nomi nima? Mustang Uz. Mustang Uz deb yozsin chiqar. Eski qadrdonlarim. Charchamayapsizmi aka? Laz bo'lyapti meni. Olyapsiz ekan. Mana shu ukam mashina minishni o'rgangan mana shu mashinada. Ha, akamiz minganmi? 2100 dollarga olib bergan edik. Endi hozir ko'chada u yoqda bu yoqda yuribdi shunga. Sotilyapti. Sotib yuboraylik deyapmiz. 2003-yil. Puli nechi pul? Hujjat bo'laveradi. Puli maza qilsa, maza qilsin, o'zimiz shu Obuna bo'lib qo'ydim aka. Nima deydi? Yaqinlar maza qilsin. Endi buni 500 dollarga beramiz. 500 dollar shitir. Minaversin, olib borib maza qilib ishlasin. Gen chiqadi, ha? Gen chiqadi, qayta vakolati bilan chiqadi. Nomidek bolalar ham zo'r bolalar, yosh, o'zi tengqur bolalar. Marhamatni учёт i. Bitta sharti bor, olib jarima parima qilmay minish. Kim olsa ham. Xudo xohlasa hujjatdan muammo yo'q. Telefon raqamchi? Telefon raqami 97lik. 582 92 00. Raqamlarga murojaat qilamiz. Qadrdonlar, xo'p, Tiko ishqibozlar bo'ladigan bo'lsa 500 dollar. Ha. Ha, свеча qo'yib olsanglar bo'ldi ekan. Xo'p, qadrdonlar, bosib tashlaymiz gazini. Aka, chiqarib qo'yaman. Sog' bo'linglar. Xo'p. Charchamayapsizmi aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Bo'lyaptimi ishlaringiz? Tinchmisizlar? Nima yangiliklar, nima gaplar aka? Mashinaga qiziqib turib. Oling aka. Yaxshi mashina ekan. Ana shu jinday Haligi aka hozir bilan olibdi. gaplashib turardingiz-ku. Kim u? Tiko Push aka bor u. Boburjonmi? Ha, распродажа deb sahnani Boburjon, da? videolar chiqib turadi. Ha. Asha aka ham olib chiqyapti mashina. Olib chiqyapti. Bugun o'ynagani ketib qoldi. Shu ro'parada akasi ham bor. Akasi sotyapti. Bir 3-4 ta mashinasi bor. Bolalarimga ishga qatnagan, maktabga qatnagan. Ha. Ayolimga. Ko'ring, ana shu bolada bor mashina. Ana shu ro'paradagi mashinalar ana shu bolaniki. Keyin sizda ham ko'p bo'ladi. Haligi Matiz uchtaliklarimiz bor. Ha, MX. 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 Ana shundan bir. Ha, xo'sh tog'a. Yo'q, menga aytyapti, dada. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? YouTube'da chiqib turadi, ko'rgan bo'lsangiz Mustang Uz kanal. Haligi Ularni o'shancha bo'ladi. Narxlar. Aslida bu yoqlar bilan anaqa qilish. Anaqada profilda nomeringiz bor edi. Ha, bor. Nomerlarim bor. Ha, men yana bir xabar olib telefon qilaman. Menga Bo'ldi. bir uchrab qolsa bir haligi tuzukroq bir haligi shirasi bor, Matizmi, manaqa Tikomi. Bo'ldi. Men profilingizni olib turib telefon qilaman. Bo'ldi, xabarlashamiz. Bozoringiz bersin. Xo'p, qadrdonlar, mana ko'rdinglar, xudo xohlasa qo'ldan kelgancha обзор lar qildik, ma'lumotlar berdik, xudo xohlasa. Layk bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qo'yishlar iltimos qilardim. Bozor avjida deb bosamiz gazini.